Do'stlar, sari bora to'yida 3-chi partiya o'yinchoq yutganlarni g'oliblarga topshirdik. G'olib demaymiz, omadli xaridorlar. Kelinglar. Buni qaranglar, sovg'asi ko'tara olmayapti. Katta-katta sovg'alar qo'yganmiz. Do'stlar, keling. Keling sizlar. Super, buni qaranglar. Kelinglar. Keling. Bu yoqqa keling, ukam. Bolalar bu yoqqa kelinglar. Keling. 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 Assalomu alaykum. Hop. Do'stlar, mana o'yinchoq sohibi sohibalardan fikrlarini so'raymiz. Sari bola to'y o'yinchog'i haqida. Keling. Qalay sari bola to'y o'yinchog'i? Yoqdimi? Nima yutib oldingiz? Vau, Legomi? Xursandmisiz? Sizam Legomi? Xursandmisizlar? Qayoqda ko'rib oldingiz sari bola to'y o'yinchog'i? Mashtodinglar. Ichidan chiqdi, sovg'a yutib oldinglar, ha? Vau, sizni yutdi. Voy, voy. Nima bu? Yo'g'a, yoqdimi sizga? Xursandmisiz? Qayoqda ko'rib oldingiz sari bola to'yini? Oyam, sari bola to'yiga boramiz, deb aytdi. Yo'g'a, oyim, oyim, o'yinchoq olib berdi-ki, ichidan chiqdi. Yo'g'a, voy, zo'r bo'lib keldi. Vau, mana qaranglar bu bolani, qarang. Nima yutdi oldingiz? Nima yutib oldingiz? Samokatmi? Xursandmisiz? Zo'r deb qo'ying. Zo'r deb qo'ying. Zo'r deb qo'ying. Voy jonim, keling. Nima yutib oldingiz? Dinozavr. Vau, dinozavr yutib oldingizmi? Xursandmisiz? Sari bola to'y o'yinchoq qalay ekan? Zo'rmi? Yana kelasizmi? Yoqdimi sizga? O'yinchoqni o'zi ham yoqdimi? Tuxumchani? Tuxumcha bor-a sari bola to'y. Yoqdimi? Keling, siz nima yutib oldingiz? Legomi, vay jonim meni, xursandmisiz? Qalay, yoqdimi sizga o'yinchoq? Keling, siz nima aytasiz? Voy, voy! Voy, voy, nima bu? Voy, voy! Uylanganingizda ko'p barakasiz, sepingizga. O'g'il bola ham sep qiladi hozir, a? Ha, malades. Qalay, xursandmisiz? Qayerdan ko'rib oldingiz sari bola to'yini? Dastavka qildingizmi? Internetda ko'rib qoldingizmi? Ma'sa. Hamani tabriklayman. Kim qolib ketdi? Siz qolib ketdingizmi? Voy, keling. Nima yutib oldingiz? O, ikkitalabmi? Mana mana mashinachi yutib oldi. Ichida yana mashinachalari bor. Bu nima bu? Uy. Uy, vau. Qayerda ko'rib, qayerda ko'rib oldingiz? Instagramda. Instagramda ko'rib oldingiz. O'yinchoqni o'zi ham yaxshimi? Ha. Tuxumcha. Xursandmisiz? Ha. Mana mana do'stlar. Siz qolib ketdingizmi? Qaysan siz nima yutib oldingiz? O, endi ketar ekansiz dam olishga. Qaysi davlatga? Parij, Ispaniya, Italiya qilib, ha? Xursandmisiz? Ma'sa. Do'stlar, kim qolib ketdi? Keling, man. Vau! Nima bu? Lamborghini mi, Ferrari mi? Bu yoqqa qarang. Mana mana qarang. Bu yoqda bitta odam, bu yoqda mingta odam ko'ryapti. Siz ko'ryapsizmi? Nima bu? Bu tegin mashina. Vau! Lamborghini. Nima bu? Lamborghini mi? Ashi super ekan. Xursandmisiz? Sari bola to'y yoqdimi sizga? Sari bola to'y zo'r deb qo'ying. Mana bu yoqqa qarang. Sari bola to'y zo'r. Zo'rmi? Assalom. Kim qolib ketdi? Siz qolib ketdingiz. Voo, buni qaranglar. Qo'g'irchoq bu qizchamizdan katta bo'lib turibdi. Xursandmisiz? Yoqdimi sizga? Qo'shiqmadingizmi? Kechikmadi ovqat yemadingizmi? Yedingiz-ku. Mana siz xursandmisiz? Mana do'stlar, juda ham odam ko'p. Shovqin, shu maksimal darajada balandroq gapirishga harakat qilyapman, tomog'im og'rib qoldi. Sari bola to'y o'yinchoqlarida ichida yutuqli kupon chiqqan 3-chi partiya g'oliblarimizni, ya'ni omadli xaridorlarimizni sovg'alarini bilan taqdirladik. Kim sari bola to'yini xarid qilmoqchi bo'lsa, respublikamizning barcha nuqtalarida va sari bola pitsani barcha filiallarda xarid qilishlar mumkin. Biz bilan hamkorlikda ishlamoqchi bo'lgan tadbirkorlarimiz diqqatiga barcha viloyatlarga yetkazib berish xizmati bor, ya'ni olib ketasizlar to'g'rirog'i.
istalgan miqdorda sizlarga mahsulot chiqarib beramiz. Mana raqamlar qo'ng'iroq qilib bizlar bilan bog'lansangiz bo'ladi. Hammaga rahmat.